Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar. Samarqand viloyati, ya'ni do'stlar, Pastarqo'm tumani Ilis savxoz mahallasida bir akamiz xonadonlariga keldik. Buni yuqorisini Shahzoddin akalar o'rgandi. Mana endi xudo xolasa G'iyos akamiz, mana Sirojiddin akamiz mana ko'rib turganlaringizdek chiroyli va ajoyib qilib do'stlar gibka kaminlarni o'rayapti. Mana usta akalarimiz bilan birgalikda. O'zi yakuniy holatga keldi. Agar shunaqa ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Hammaga omad, qo'llab-quvvatlashda davom etaylik. Demak, kelesi, laki, demak, gibka kamin hammasi mana shu variant 60 ming so'mdan chiqyapti. Usta puliga keladigan bo'lsak, usta akalarimiz o'zlari topadi, uy egasi dogovor qiladi. Demak, kili yetmasa, do'stlar, uni ham imkonini qilib beradi. Kili, lak, do'stlar, mana shu gibka kamin hammasi 60 ming so'mga. Ustalarni o'zingiz gaplashasiz. Demak, uyingiz, xonadoningiz mana shunaqangi chiroyli ajoyib bo'ladi. Hammaga omad.